Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomiz Vadim Zelandning haqiqiylikning transurfiga asaridan olingan hamda inson energetikasini kuchaytirish gimnastikasiga bag'ishlangan. U juda ham oddiy va lekin har qanday mashq singari muntazam ravishda bajarilganda o'z samarasini beradi. Demak, har bir inson o'zining ko'zga ko'rinmas energetik qobig'i bilan o'ralgan. Oddiy odam uni his qila olmaydi va lekin tasavvur qilishi mumkin. Demak endi butun tanangiz ustki qatlamini xuddi issiq vanaga kirganda his qilgandek shunday sezib ko'ring. Harakat qilib ko'ring demayapman, shunchaki shu narsani amalga oshiring. Chunki qachonki siz urinmasdan darrov qat'iyan amalga oshirsangiz, buni uddasidan chiqasiz va urinishlarning keragi ham bo'lmaydi. Energiya xuddi sekin qimirlovchi to'lqinga o'xshab harakat qiladi. Sizni tanangiz markazidan tubdan tepaga chiqib bir sharga aylanadi. Atrofingizda sizni o'rab turuvchi bir sharni tasavvur qiling. Ana shu sizni energiya qobig'ingiz. Uni siz chinakam seza olmasligingiz ham muhim emas. Uni faraz qilish bilangina bu qobiqni boshqarish uchun ilk qadam qo'ygan bo'lyapsiz aslida. Vaqti bilan haqiqiy hissiyot ham keladi. Ya'ni rostdan ham uni sezishni o'rganasiz. Ekstrasensor qobiliyatlari rivojlangan insonlar bu qobiqni ham, undagi nuqsonlarni ham ko'ra oladilar. Har bir inson o'zi tug'ilganida ana shu ekstrasensor qobiliyati bilan tug'ilgan bo'ladi aslida. Shunchaki ular hayotda ishga solinmaganligi sababli uyqu holatida va binobaran rivojlanmagan holatida bo'ladi. Ularni ma'lum bir vaqt davomida mashqlarni bajarish orqali yoki darrov bir daqiqada ham uyg'otish mumkin. Bu faqatgina asl chinakam intilishga bog'liq. Albatta, bunday intilishni darrov shunchaki uyg'otish oson emas, lekin hozirgi maqsadimiz uchun ana shu energetikamizni shunchaki sog'lom holatga keltirish uchun kifoya. Zaif qobiq zo'ravon bosqinlarga qarshi himoyasiz. Sog'lom energetikani esa muntazam ravishda maxsus gimnastikani amalga oshirish bilan rivojlantirish va muhofaza qilish va shunday tarzda o'z-o'ziga yordam berish mumkin. Va bu juda oddiy hamda ko'p vaqtni olmaydi. Shunday qilib, o'zingizga qulay, ortiqcha zo'riqishsiz to'g'ri turing. Nafas oling va energiya oqimi yerdan chiqyapti deb faraz qiling. Undan keyin bu energiya tanangiz boshlanish maydoniga kirib, umurtqa bo'ylab harakatlanishini, boshdan chiqishini va osmonga qarab ketishini tasavvur qiling. Endi nafas chiqaringda osmondan uzoqdan energiya oqimi kelib tushganini faraz qiling. Bu energiya oqimi avval boshingizga kirib, keyin umurtqa bo'ylab harakat qilishini va undan keyin yerga qarab ketishini tasavvur qiling. Bunda siz bu oqimlarni sezishingiz ham shart emas, shunchaki ularni xayolda ko'rish ham yetarli aslida. Keyin tanangizni yuzasiga e'tibor bering. Shunchaki teri sirtini his qiling. Keyin esa mana shu hissiyotni shar bo'ylab cho'zing. Xuddi shar shirilganda uni ichida havo kengaygandek. Teri yuzasini xayolan cho'zganda yopiq energiya favoralari maydoni fiksatsiya bo'ladi. Barcha bu harakatlar hech qanday zo'riqishsiz amalga oshirilishi lozim. Biror bir narsa his qilish uchun astodil harakat qilish shart emas umuman. Jismonan bu markaziy oqimlarni his qilmaganingizdan ham xavotir olmang. Siz ularga shu darajada o'rganib ketgansizki, boshqa har qanday sog'lom ichki organ singari ularni ham sezmayapsiz. Muntazam ravishda vaqti bilan oqimlarga e'tibor qaratib tursangiz, tez orada ularni jismonan ham his qilishni boshlaysiz. Aytaylik, tanadagi sezish organlariga o'xshagan yaqqol darajada bo'lmasa ham, lekin real darajada yetarli. Mana shuni o'zi energetika gimnastikasi hisoblanadi. Bu oqimlarni bir-biriga ulab,
va shar shaklida yopib, siz o'zingiz uchun himoya qobig'ini yaratasiz. Tananing sirtidagi energiyasini sharga cho'zib uzatarkansiz, bu bilan siz mana shu qobiqni barqaror holatga keltirasiz va mustahkamlaysiz. Bunda gimnastikaning foydasini oshirib yuborish qiyin. Va lekin bu yerda bir narsani ta'kidlab o'tish kerak. Energiya bilan ishlaganda inson o'zida iloji boricha ko'proq energiyani yig'ishga emas, balki hamma yerda, olamda to'kilib, yog'ilib turgan energiyani o'zida ham erkin harakat qilishi uchun to'g'ri yo'l ochib berishga intilishi joiz. Chunki energiya yig'ishni aslida foydasi yo'q. Uni shunchaki uyg'un harakatlanishni ta'minlash kerak. Tanamizda uyg'un harakatlanishini, ya'ni oqimga ochilib yashashni ta'minlash kerak. Buning uchun har birimiz o'zimizni hech kimga o'xshamas inson deb his qilish bilan birgalikda barchamiz butun olamning bir qismi ekanligimizni ham unutmasligimiz lozim. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatida sizlarni albatta kutib qolamiz. Agar qiziqish uyg'otgan bo'lsak, kanalimizga obuna bo'ling, qiziqarli sharhlaringizni yozib qoldiring va videolarimizni kuzatib turing.